Menga SMS kelibdi. Kimdir 220 ming tashlagan ekan. Keyin Instagramga kirib qarasam, bitta qiz 3 ta tirnoq va 2 ta shunaqa kiprikka to'lov qilgan ekan. Paketlarim kichkina bo'lgani sababli kipriklarni sig'dira olmadim. Ha, mayli dedim-da, birinchi bo'lib tirnoqlarni savolay dedim. Qizlar aytgancha tirnoqlarimiz hozir 39 ming emas, 30 mingdan skidka e'lon qilganman. Bemalol direktdan yozsanglar bo'ladi. Uzog'i 2 soatda albatta javob beraman. Agar zakasiga juda ham muhim bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Shunaqa bonuslarni ham qo'shib berdim. Bonusda nimalar borligini bundan avvalgi reelslarda ko'rsanglar bo'ladi. Keyin qizlar, tirnoqlarimiz обязательно razmerli bo'ladi. Bundan 5-6 ta oldingi reelsda qanaqa tirnog'ingizni razmerini o'lchashni o'rgatganman. Bu qizga bo'lsa, menga bo'lgan ishonchi uchun rahmat aytmoqchiman, chunki birinchi martada buncha narsani zakaz qilish to'g'risi hammaga ham emas. O'yladim, kiprikni qanaqa qilib billa qilib qo'ysam bo'ladi deb. Va skochda